inson umri o'tgani sari tashqi ko'rinishi chiroyli bo'lishiga va yosh ko'rinishiga harakat qiladi. Buning uchun hatto plastik operatsiyalarni ham amalga oshirishadi. Ammo zamonamizda shunday insonlar borki, ularning tashqi ko'rinishi va organizmi 20 yoshdan o'tgan bo'lsa ham 5 yoshlik go'dak singari ko'rinadi. Biroq bu ham insoniyat uchun yangi turdagi bir kasallik bo'lib, bu kasallik tibbiyot tilida X sindromi deya nomlanadi. Sayyoramizda ushbu noma'lum kasallikka 3ta inson chalingan bo'lib, hozir ularning suratlarini siz monitoringizda ko'rib turibsiz. Brooke Greenberg 1993 yil 8-yanvarda Marylandda tavallud topgan. U tug'ilganda uning og'irligi 1840 grammni tashkil etgan. U 14 yoshga kirganda esa uning vazni 7250 gram, ya'ni salkam 7,5 kilogram bo'ldi. Brooke Greenberg 4 yoshligida 14 kunlik komani boshidan kechiradi. Shifokorlar uni 48 soat umri qolgan deb taxmin qiladi. Ammo u komadan chiqadi va yashashda davom etadi. Ushbu sindrom bilan chalinganlarda nafaqat yuz tuzilishini, balki ichki organizmni ham rivojlanishi buziladi. Bemor organizmining kun sayin so'lib borishi uning yuz tuzilishida ham namoyon bo'ladi.